Assalomu alaykum azizlar. Mana keyingi videomizni olyapmiz. Xo'sh. Oxirgi videomizda, ya'ni oxirgi bosqichda O'zbekiston, Turkmaniston hamda Tojikiston hududlarini Qirg'iziston hududlarini egallab olgan edik. Va shuning hisobiga mana bu yerda odamlarni o'zlashtirishimiz kerak bo'lyapti. Va ommaviy kasal tarqalishni boshladi. Qozog'istonning mana bu Aktau shahrida kasallik paydo bo'lgan. Endi o'sha kasallik sekinlik bilan tarqalishni boshlabdi. Xo'sh. Diplomatik aloqalarni ko'radigan bo'lsak, qo'shni davlatlar bilan nisbatan anchagina yaxshimiz. Shundoq ham bu ikki katta davlatga aloqalarni yaxshilash uchun qo'l cho'zamiz. Xo'sh, Rossiya bilan Xitoy urushmoqda. Belarus Rossiya bilan urushmoqda. Xo'sh, Turkiya esa Germaniya bilan urushmoqda. Men Ozarbayjonlarga yaxshilik qilmoqchiman, ya'ni qanday? Rossiya kuchsizlanayotgan bir vaqtda Ozarbayjon unga qo'shilib, o'z hududini kengaytirib oladi. Olishi kerak aslida. Va Xitoy bilan aloqalarni yaxshilab oladi nisbatan anchagina. Xo'sh, bizning ekonomiyamiz, ya'ni iqtisodimiz 86 ming ekan. 100 ming qilaylik, birinchi o'rin. Samarqand birinchi o'rinda. Bu yerga investitsiya kiritamiz. Esan 9 ming bo'ldi. Yuz ming qilib olaylik, keyin Tojikistonga hujum qilamiz. Va iqtisodimiz deyarli 100 ming bo'lib qoldi. Va 100 ming bo'ldi. Endi biroz pul to'plab olishimiz kerak, ya'ni askarlarni chaqirish uchun. Obbo. Ularga yordam. Ozarbayjon keskin ko'tarilib o'smoqda. Yordam berib turmasak, biroz sustlashib qolishi mumkin. Ukraina bilan ham urush ochib yuboramiz. Rossiyani butkul yo'qlaymiz. Xitoyga esa Hindistonni qo'yamiz. Yo'q, hozircha bor. Biroz shoshildik. Aslida birinchi Rossiyani yo'q olaylik.
keyin yoki butkul kuchsizlantirib olishimiz kerak. Xo'sh, demak buni askarlarni jalb etamiz, qo'shinni to'playmiz va oxirida qarshi jangga o'tamiz. Va urushni boshladik biz. Va nihoyat mana Tojikiston hududini ham egallab oldik. Keyingi navbat albatta bu Afg'oniston. Faqat biroz o'zimizni kuchaytirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni pul to'plashimiz kerak, harbiylarni ko'paytirishimiz kerak. Hozircha esa harbiylarni tarqatib turamiz. Mana egallandi. Rasman endi Tojikiston ham bizning tarkibimizda. Xo'sh, diplomatiyani ko'radigan bo'lsak, Ozarbayjon nisbatan kattalashmoqda va biz ularga yordam bermasak bo'lmaydi. Turkiyaga ham aytamiz, Rossiyaga qarshi urushga qo'shil. Va Turkiya ham rozi bo'ldi. Rossiya mana shuncha davlat bilan urushmoqda. Mana bu yerda yangi bir davlatcha tuzilishi mumkin, agarda biz ularga pul tarafdan yordam bersak. Va mana tuzildi ham. Mana dastlab sarmoya kiritib qo'yamiz. Aloqalarimiz yaxshilanadi va o'zini tutib olishi, Rus davlati qaytadan egallab olishini oldini olish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Xo'sh, demak, o'zimiz aholini Tojikiston hududidagi aholini o'zimizning davlatga bo'ysundirish. Xo'sh. Mana Tojikistonni ham o'z hududimizga qo'shdik. Endi iqtisodimiz 118 ming bo'ldi, lekin bu iqtisod kamida Afg'onistonni egallashimiz uchun anchagina kamlik qiladi. Shu tufayli ham biz Afg'onistonning iqtisodidan kamida 3 yokida 4 baravar katta bo'lishi kerak. Ya'ni qancha? 160-200 ming iqtisodga ega bo'lsakgina Afg'onistonga qarshi urush qilsak anchagina yengil bo'ladi. Xo'sh, keyin bu yerda Afg'oniston bilan Pokistonning aloqalari anchagina sovuq ekan.
ikkalasini ham yaxshilash uchun ikkalasi ham bir davlatga qarshi urushish kerak. Masalan, Rossiyaga qarshi. Shunda ular urushmaydi va bizning rejamiz o'z holicha ketadi. Nima uchun o'z holicha ketadi? Ya'ni agarda ikkalasi bir-biri bilan urushib ketsa, Pokiston anchagina kuchayib ketadi, Afg'oniston esa yo'q bo'lib ketishi mumkin yoki aksincha. Shuning uchun bizning xaritaviy, ya'ni geografik joylashuvimizda rejamiz bo'yicha to'g'ri amalga oshishi uchun bu narsa bizga kerak. Ozarbayjon anchagina sust ketyapti, biroz puldan qarashamiz. Turkiya bu yerga kirib kelyapti. Turkiyaga ham biroz puldan qarashamiz. Va aloqalarni kuchaytirishni taklif etib qolamiz. Chunki hozircha Turkiya bilan hech qanday urush yoki janjal shunga o'xshash narsalar faqatgina ortiqchadir. Ozarbayjon biroz kattalashib, o'z hududini kengaytirib oladi. Agarda mabodo keyinchalik Eronni ham o'z hududimizga qo'shib olganimizdan so'ng Ozarbayjonga qarshi kurash qilsak, nisbatan kattaroq hududlarni egallashimiz mumkin bo'lib qoladi. Aynan mana shu uchun men bu uchun yordam qilyapman. Bugungi videomiz tugamoqda azizlar va kanalimiz hali bir hafta bo'ldi boshlanganiga, lekin 25 ta obunachiga ega bo'ldik. U haqda bugun post joylayman va inshaalloh 50 ta bo'lgach barchasini jonli tarzda amalga oshiramiz. Mana O'zbekistonning hududi anchagina kattardi. Provinsiyamiz, ya'ni hududimiz, viloyatlarimiz keskinligi esa 40 taga yetdi. Barcha uchun rahmat. Obunachilarimiz tez orada 50 ta bo'lib qolishiga umid qilamiz va videoni tugallaymiz. Rahmat barchaga.